Toshkent irrigatsiya qishloq xo'jaligini mexanizatsiyalash muhandislar instituti Buxoro filiali, qishloq va suv xo'jaligi energiya ta'minoti kafedrasi katta o'qituvchisi Nuruv Hamid Ibrahimovich. Elektrotexnika materiallar fanidan mavzu: suyuq dielektriklar, transformator mo'yining elektr mustahkamligini aniqlash, mustahkamligini aniqlash. Reja bo'yicha bir jinsli elektr maydonida suyuq dielektriklarning transformator mo'yining teshilish hodisalarini o'rganish, ikkinchi transformator mo'yining elektr mustahkamligini tajribada aniqlash. Rasmda ko'rinib turibdiki, kuch transformatorlarning tashqi ko'rinishi va ichki ko'rinishi ko'rinib turibdi. Rasmda yuqori kuchlanishli izolyatorlar hamda past kuchlanishli izolyatorlar hamda rashritil baki da urug'ning yog'ining urug'ini ko'rsatyapti, hamda radiatorlar va ichki sxemalari, ulanish sxemalari ko'rsatilgan. Transformatorning vazifasi, bilamizki, elektromagnit induksiya qonuniga asoslanib ishlovchi elektrostatik apparat hisoblanadi. Ya'ni bu kuchlanishlarni yuqori kuchlanishlarni past kuchlanishlarga, past kuchlanishlarni yuqori kuchlanishlarga o'zgartirib beruvchi qurilma hisoblanadi. Nazariy ma'lumotlarda bir jinsli elektr maydonida suyuq dielektriklarning transformator mo'yining teshilish hodisalarini o'rganish. Suyuq dielektrikli elektrizolyatsion mo'ylar odatda neftdan olinadi. Suyuq dielektriklar deganda biz transformator mo'yini tushunamiz. Neftli mo'ylar, ya'ni suyuq dielektriklar 3 guruhga bo'linadi. Birinchi, transformatorlar va yuqori kilovoltli o'chirgichlarga ishlatiladigan neftli mo'ylar. Ikkinchi, kondensatorlarning qog'oz izolyatsiyasini shimdirishga ishlatiladigan neftli mo'ylar. Uchinchi, yuqori kilovoltli kabellarda ishlatiladigan neftli mo'ylar hisoblanadi. Bu rasmda birinchi mo'y kuchli transformatorlar ko'rsatilgan. Ikkinchi rasmimizda mo'yli o'chirgichlar hamda uchinchi rasmimizda yuqori kuchlanishli mo'yli shimdirilgan kabellar ko'rsatilgan. Birinchi mo'yli kuch transformatorlarda ichiga mo'y transformator mo'yli solinadi. Transformator mo'yi urug'in hajmigacha solinib, hamda yoz paytida 20, qish paytida 40 gradusgacha urug'inda solinadi. Bunda transformator mo'yi izolyatsiya vazifasini bajaradi. Ikkinchi mo'yli o'chirgichlarning vazifasi bu transformatorlarni o'chirib yoqish uchun xizmat qiladi. Rasmda ko'ringandek, 3 ta bochkaning ichiga yog' solinadi va undan shishachasi ko'rinyapti. Shishachadan yog'ning urug'ini sathi ko'rinib o'tiradi. Bunda mo'yli o'chirgichda yog'ning vazifasi o'chirgichni yoqib o'chirgan paytda kontaktlar orasidagi yoyni o'chirish uchun xizmat qiladi. Uchinchi rasmda yuqori kuchlanishli mo'y shimdirilgan kabel ko'rsatilgan. Mana tasavvur yaxshiroq ko'ringlar. Shu kabelning birinchi o'tkazgichlarining tomiri ko'rsatilyapti, alyuminiyviy. Ikkinchi qog'oz mo'y shimdirilgan qog'ozlar ko'rsatilyapti, qavat-qavat qog'ozlar. Qog'ozlar ko'rsatilyapti. Uchinchi bron qobig'i va ustki izolyatsiyasi ko'rsatilgan. Mana bu sariq rangdagi qog'ozlar, qavat qog'ozli qog'ozlarda ichiga mo'y shimdirilgan. Bunday kabellar 6-10 kilovoltli kuchlanishda ishlatiladigan kabellar bo'ladi. Agar 6 kilovoltda ishlatiladigan kabellar bo'lsa, mo'y shimdirilgan qog'ozlarning soni 16 tadan 20 tagacha. Agar 10 kilovoltda ishlatiladigan kabellar bo'lsa, ularning qog'ozlar soni 20 tadan 28 tagacha bo'ladi. Chunki bu
o'tkazgichlar tomirlar bir-biriga yaqin joylashgani uchun ularda mo'yshimdirilgan qog'oz qo'yilgan vazifasi bular orasidagi demak izolyatsiya vazifasini bajaradi. Transformator moyi odatda quruq idishlarda saqlanadi. Masalan, shisha idishlarda va farfor va chinni idishlarda saqlanadi. Plastmassa va rezinali idishlarda saqlash mumkin emas, qo'l kelmaydi. Transformator moyi kuch transformatorlar ichiga solinadi. Ular sovutish va izolyatsiya uchun xizmat qiladi. Transformator moylari har xil sharoitlarga ko'ra eskiradi. Masalan, havodan, namlikdan va tarkibiga suv qo'shilganda transformator moyi buziladi. Tarkibi buzilgan moyni tashlab yubormaslik kerak. Uni tozalash kerak. Moy kuchli transformatorlarda moyni tozalashda uni hozir yuqorida aytganimizdek, uni ichida transformatorning chetki qismi pastki qismidan moyni ochib, yog'ni olinadigan joyi bor, hamda yuqori qismidan rashitilbakning yuqori qismidan moyni dalifga, ya'ni soladigan qism bor. Agar faraz qilaylik, shu transformator 400 kvalik transformator bo'lsa, buni ichiga 500 litr moy ketadi. Agar shu 500 litr moyni ichida bir piyola yoki 1 kilogram suv bo'lsa, 500 litr moyni dielektrik emas, o'tkazuvchanlikka aylantiradi-da transformatorimiz kuyish holatiga keladi. Shu uchun transformatorimizda namlik, suvlik, tashqi muhit ta'siri ko'proq ta'sir qiladi va shu yiliga bir marta kuch transformatorlarini moyini sinov muddati bo'yicha buni tekshiriladigan korxona Buxoro elektr tarmoqlari korxonasida, elektrosexda fizika ximiyaviy analiz tekshiradigan xonasida moyning tarkibini tekshirib, elektr mustahkamligi, izolyatsiyasi va qarshiligi tekshirilib ko'riladi. Birinchi, transformator moyini tozalash uchun uni qizdiriladi. Qizdirish natijasida havo, namlik va suv bug'lanib chiqadi. Agar tozalash jarayonida havo bo'lsa, moyning sifati buziladi. Shuning uchun tozalash jarayoni vakuum ostida olib boriladi. Ikkinchi, filtrlar va presslar yordamida ham transformator moyi tozalanadi. Masalan, bir necha qavatli kartonlarni qo'yib, bosim ostida tozalanadi. Karton sirtiga axlatlar yopishib qoladi va namni o'ziga oladi. Uchinchi, oddiy usul bo'lib, bu yopiq mahkam joyda elektr isitgich qo'yiladi-da, elektr isitgich, ya'ni plitani ustiga metal idishni qo'yib, uning ichiga transformator moyi solinadi va u qizdiriladi. Moyning ichiga termometr solinadi. Moy, biz bilamizki, 135 gradusdagi buni chaqnash temperaturasi gradus hisoblanadi. Ya'ni moy 135 gradus temperaturadan past holatda bo'lishi mumkin emas. Moyning va 135 gradusda pechkani qizitib, moyni isitganimizdan keyin uni ichiga gugurt donasi tashlanadi. Agar gugurt donasi yonib o'tsa, u holda transformator moyi mustahkam hisoblanadi. Ayrim hollarda gugurt donasi yonmasligi mumkin. Chunki bunday holatda transformator moyining mustahkamligi, ya'ni izolyatsiyasi past bo'lib hisoblanadi. Bunday tajribalar elektr tarmoqlari korxonalarida hozirgi kunda ham transformator moyi elektr mustahkamligini tekshirish bo'limida amalga oshirilyapti. Transformator moyining chaqnash temperaturasi oldinda aytganimizdek 135 gradus. Past bo'lsa quyidagi tajribalar orqali yog'ni tozalashga to'g'ri keladi. Bundan tashqari transformatorning qotish temperaturasi ham tekshiriladi. Transformatorning qotish temperaturasi -45 gradusdan past bo'lmasligi kerak. Bunday tekshirish transformator moyining sovuqga chidamliligi hisoblanadi. Biz bilamizki, O'zbekiston ob-havosi yoz va qishdan iborat. Qish paytida -45 gradusgacha
taşlarda işlab turgan transformatorlar elektro mustahkamligini çidamlili bölüş gerek. Quyidagi omillar transformator mo'yining eskirish tezligini oshiradi. Birinchi, agar mo'y tarkibida havo bo'lsa, kislorod tarkibida mo'y oksidlanadi. Azon gazi bilan tutashganda mo'y katta tezlik bilan eskiradi. Ikkinchi, harorat oshganda ham mo'y eskiradi. Uchinchi, mo'yni boshqa metallar bilan tutashtirilganda ham eskiradi. Törtinci, agar transformator moyu uzak muddat yoruluk tasirida bölse ham moy eskiriladi. Beşinci, transformator moyunun asosiy elektr xosalarının biri uning elektr mustahkamligi tushuniladi. Va u elektr transformator moyunun elektr mustahkamligi quyidagi formula bilan ifodalanadi. Bu formulada Y teşiliş kuşlanganligi tenglik, U teşiliş kuşlanışı taksim H, yani kilovolt taksim metr ölçemde ölçenadi. Bu yerde H elektrodlar orasidagi masofa, keyingi çizmada ko'rsatilgan, U teşiliş moyunun teşiliş kuşlanışı hisoblanadi. İkinci, transformator moyunun elektron mustahkamligini reja bo'yicha transformator moyunun elektron mustahkamligini tajribada aniqlash. Mavzumuzning ikinci rejasidagi transformator moyunun elektron mustahkamligi quyidagi tajribada aniqlanadi. Birinci, suyuq dielektrikning teşilişini maxsus farfor idish ichiga 0.5 litr transformator yog'i solinadi. İşini bacarış tartıbı, yani rasimde ko'rsatilgan hozirgi aytganimiz farfor idishni ichiga transformator masla soladı dedik. Ana rasimdan ko'rinib turibdi, farfordan taxlangan idishda ikkita elektroddan iborat. Elektrodlar orası 2.5 mm qilib qo'yiladi va bu rasmda birinchi farfordan taxlangan idish, ikkinchi latun materialdan taxlangan sterjen, uchinchi elektrod. Bu rasmda ko'rinadigan 0.5 litr yog' solinadi, keyin tajriba ishini o'tkazish uchun, ya'ni transformator moyini elektr mustahkamligini aniqlash uchun yozib qo'yilgandek AII70, ya'ni bu apparat ispitatelni izmeritelni 70 degani 70 kilovoltli elektr sxema yig'iladi. Bu sxema ikkinchi rasmda ko'rsatilgan. Tajriba ishini o'tkazish uchun, yani transformator moyini teşilişini aniqlash uchun quyidagi elektr sxemaga AII70 apparatiga apparatini elektr sxemasi ko'rsatilgan. Bu sxemada 3-da ko'rsatilgan namuna sifatidagi farfordan yasalgan qurilma keltirib bergan namuna sifatida qo'yiladi va elektr sxemasi yig'iladi. Elektr sxemani to'g'ri yig'ilgandan keyin, sxemada ko'rsatilgan birinchi yuqori kuchlanishli transformator, ikkinchi avtotransformator, uchinchi tajriba o'tkazadigan namuna, to'rtinchi kilovoltmetr, beshinchi ogohlantiruvchi lampa, oltinchi shunt qarshiligi. Bu sxema yig'ilgandan keyin tekshir yig'ilgan to'g'riligini inobatga olgan holda injener texnik xodim yoki laborant yoki o'qituvchi orqali tajriba sinovi o'tkaziladi. Rasmda ko'rsatilgan birinchi kalit yoki avtomat ulanadi, qo'shiladi. Avtomat qo'shilgandan keyin sxemada
kuşlanış payda böyledi. Schemadaki kuşlanış payda bölgenini lampıçka ogohlantırı için lampıçka yonadı. Bu degeni demek schemamız kuşlanış ostida. Ogohlantırı için lampa. Yani tarmoka ulanganımızını bildiradı. İkinci, biz ikinci kalitini kuşamız. Yukarı kuşlanışlı transformatörünü yok ediyorsun, kalitini yokamız. Hem de zancırımızda yopuk zancır hosul böyledi de. Yukarı kuşlanışlı transformatörümüz orkalı. İkinci avtotransformatör, later, yordamıda kuşlanışını özgertirip borup, oşurtırıp borup, kilovoltmetr kürsatkişini körüp borup, namunada körsatilgen, üçüncü namunada körsatilgen elektrodlar orası, yani 2,5 milimetrede koyulgen elektrod, moy 0.5 litre solingen moyni, elektrodlar orası da, teşiliş kuşlanışı kaçan bölgen geçe, kuzatıp turladı, bu kuşlanışını ön kilovolttan yukarı kuşlanış geçe köterledi later orkalı. Bu oralıkta şula, yani toç simon, olav şula payda bölüp kaytıp öçedi. Öşe payda şunu inobatga oluşumuz kerak ki, bizani elektr transformator moyumuzni elektr mustahkemligi bakuat eken, bu transformator moyunu şu tecrübede ötkazganımızdan keyin işletiş mümkün. Agar da ön kilovolt kuşlanış paytı da, yok ki ondan yukarı kuşlanış da, şula payda bölmese, bu transformatörümüzün elektro müstahkemliği, pas ekenliği görünüp durardı. Bana şunda standlar orkalı, şu transformatörler orkalı, transformatör patsansamızda mavcud bölgen, arkanda yukarı kuşlanışlı komutasyon aparatlarını tekşirişimiz mümkün. Dielektriski perçatka, bottı ve galoşlarını tekşiriş mümkün. Ukazatil visoki napriceni, yani yukarı kuşlanışını körsatıcı kurulmalarını namuna körsatiletgen joyga koyup, later orkalı kuşlanışını berip, teşiliş kuşlanışı payda bölgünge kadar tecrübeni takrolanışı mümkün. Yani şundan her gal tecrübe takrolengen paytda kilovoltmetrdagi natijalar yozib olib boriladi va quyidagi tablitsaga yozib boriladi. Ikkinchi texnika xavfsizlik qoidasi bo'yicha tajribalar o'tkazish kerak. Tajriba o'tkazish tartibi oldingi aytganimizdek, yana takrorlayman, birinchi rasmdagi farfordan yasalgan qurilma, namuna sifatidagi qurilma, mana bu rasmdagi unutmasligingiz kerak, namuna qo'yiladigan joyga mahkamlanadi. Ikki rasmdan ko'rinayaptiki, ikki tomondan bronza va latundan qilingan kontaktlarda kuchlanish paydo bo'ladi va elektrodlar orasida teshilish kuchlanganligi paydo bo'ladi. Ikkinchi chizma transformator moyining elektr mustahkamligini aniqlash sxemasi bilan tanishdik. Farfordan yasalgan qurilmani ichidagi elektrodlar masofasi 2,5 mm qilib qo'yilganini ko'rdik. Hamda ikkinchi elektr sxema to'g'riligini tekshirgandan keyin buni tarmoqqa ulab, kalit yoki avtomatlar orqali yana birin-ketin 1 marta, 2 marta, 3 marta, 4 marta, 5 marta şu transformator moyini tekşirilip körüledi ve stendagi ikinci avtomatını kuşup yukarı kuşlanışı transformator yordamı da latrga kuşlanış verip tacribe takrorlanadı. Tacribe, olingan tacribeler dagi teşilişi kanday kuzatladı. İki de elektrod orasındaki şule yoku yoy payda bölüp 3 gün geçe aittik. 3 yapaytta kilovoltmetre kürsatkiçi ön kilovolttan yukarı kürsatkiçi geçe ege bölüş gerek. Çünkü bizler tarmoklarda mavcud bölgen kuş transformatörleri 6 ön kilovolt kuşlanışken mölcanlengen. Agar 6 kilovolt yok ki ön kilovolt de kuşlanıştan pas kürsatkiçi
da teşiliş güçlenişi payda bilse, bunday transformator moyunun elektro müstahkemliği doğru emas. Çünkü transformatorlar, bunlar tekşiriş, transformatorlardaki moyun tekşiriş kamida 5-10 marta sınırladı. Sınaş muddatı her 10 dakikada ötkezledi. Olingan neticeler kuydaki cadvalga yozup borladı. Cadvaldan şunu görünüp durdu ki şu tekşiriladigan dielektrikler. Endi biz tekşiriladigan dielektrikimiz görüp durumuz mavzumuzdan malum bu transformatorun moyi yok ki suyuk dielektrikler yoziladi. İkinci elektrodlar orasidagi masofa 2,5 mm'ga qo'yganimiz birinchi tajribada, ikkinchi tajribada o'zgartirgan masofalar yozilib boriladi. 3-chi teshilish kuchlanishi kilovoltmetr ko'rsatkichi har bir tajribada yozib boriladi va yozib borilganlarning o'rtacha teshilish kuchlanishi qiymati qo'yiladi, yozib boriladi va olingan natijalar asosida elektro mustahkamligi teşiliş formülasından y teşilişini hisoblab görüp çıkırladı ve birge yozladı. Yozladı. Ve şu yozilgan malumotlar asosu da transformatörünün elektro mustahkamligi anıklanadı. Hurmatli talabalar, xulosa qilib şunu aytaman ki, suyuq dielektriklar sifatida ishlatiladigan transformator moyining elektr mustahkamligini aniqlash va transformator podstansiyalaridagi moyli o'chirgichlar va yuqori kuchlanishli moy shimdirilgan qog'oz izolyatsiyali kabellarda ishlatiladigan suyuq dielektriklarning xossalari va xususiyatlarini o'rganish hozirgi kundagi yosh muhandis elektrlar uchun juda o'rinli bo'ladi. Adabiyotlar ko'rsatilgan 3ta bo'limdan iborat adabiyotlar. Shu adabiyotlardan foydalanish mumkin. E'tiborlaringiz uchun rahmat. Sog' bo'linglar. Savollar bo'lsa berishingiz mumkin.